Onachilar xudo xolasa ikkala yashab vaqt tilab qolasizlar. Nasib bo'lsa so'pi gelindan xabar olmaga salona geldi. Nechiksan? Vaqtim qo'shma. Allah razı olsun. Minnatdorchilik bildiramiz Dinara Soliha salonlarına alohida inobati olib, ina xudo xolasa gelin qizlarimizni chiroylatib, go'naklarni ham giysamiz dedilar, qaronlarini hammasamiz dedilar, ish qilib bizamiz dedilar. Adresimiz hurmatli obunachilar, xudo xolasa Yangi bozorda. Pamyatlikda o'tgandan keyin hurmatli obunachilar, transformatorning yonida. Ine so'pi heyejonda. So'pi rahmat aytamizmi obunachilarga? Rahmat obunachilar. Ine xudo xolasa. Rahmat. Allah razı olsun. Şu salonchi qizlardan Instagramda videolarimizni ko'rib, inobatga olib, so'pini tashab kelib edim, hurmatli obunachilar, yo'rta. Barmasam bo'lmaydi. Men bir gelini salonda ko'rayin dedi, aytib keldim shunga. Vaqt xo'sh, so'pi. Ana biz. Ana endi Dinara xudo xolasa obunachilar masalan kelsalar, bir yangi nelar yaratib bera olasa, yangiliklari, bonuslarni bonuslarni sizlar aytib kelsalar, bonus ko'p beramiz, yor tabaqada ishlab beraman xudo xolasa. Ana Xorazm kanalidan kelsalar. Telefon nomerlarini birazga aytib qoldirib ber. Telefon nomerim 94 dan 001 51 98. Ana shu nomerlarga bemalol telefon qilaverasizlar, ekranlardan ham yozib qoldirayman. Skidka bilan ham ishlab beramiz kelsalar. Ana hurmatli obunachilar. So'pi? Aytindi. Shu to'yga Heyecana heyecana ayt. Tarix Pomidona. Eshek Instagramda podpishib bor axı. 50 mingni o'tib ketibmiz. Yine gördük mesela göremen de bir shunchasi. Yine hurmatli obunachilar, xudo xolasa gelin qizimizni bo'yantib turibdilar.